Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda zamonaviy va texnologik Netta S avtomobilini ko'rib chiqamiz. Обзор imizni boshlaymiz. Kuzov aerodinamik jihatdan ishlangan. O'tkir LED chiroqlar, dinamik chiziqlar va спортивный uslub barchasi Netta S ga xos ko'rinish beradi. Ichkarida esa sizni keng va zamonaviy salon kutmoqda. Minimalistik boshqaruv paneli, katta sensor ekran va premium darajadagi materiallar haydashni yanada qulay qiladi. Ushbu elektromobil bitta quvvat bilan 520 kilometrgacha yurishi mumkin. Samarali elektromotor yuqori dinamika va tejamkorlik ta'minlaydi. Bu mashina 0 dan 100 gacha atigi 6,9 soniyada tezlashadi. Shuningdek, xavfsizlik tizimlari sizning harakatlaringizni nazorat qilib turadi. Agar siz zamonaviy, qulay va tejamkor avtomobil qidirayotgan bo'lsangiz, Netta S aynan siz uchun. Test haydoviga yoziling. Narx va batafsil ma'lumot izohlarda. Ko'rishguncha.